Easy now, no need to go down. Drop that, run that, this how we from. Hozir boraman. Akajon. Kelasanmi bugun? Aka, assalomu alaykum. Ana, ozroq yordam qilolmaysizmi? Kasalmanda. Nima kasal? Ana, ovqat yemasam tutqanoq tutadi, ana bo'lmasam. Ana, tutyapti. Bo'l, bo'l, ukam. Man pul naqdim yo'qda meni. O, bizda karta xizmati ham bor. Aka, kasalman, ozroq yordam qiling. Nima kasalsan, ukam? Черепной im bor. Hozir hammada черепной borku. Meni oyog'imda черепной im bor. Man, ukam. Rahmat. Oyoqda ham черепной bor. Yo'q, aka, u boshqacha kasallik, siz tushunmaysiz. Ha, aytavering, tushunaman. Men o'zi doktorman. Endi nima desam ekan? Ayting. O, bronxishixesin, bo'g'indagi og'riqlar, ana. Shunaqa kasallik ham bormi? Ana, ko'rdingiz, bilmaysiz, aka, rahmat, yordam kerak emas. Akalar, yordam qivoringlar, men shab ko'rmanda. U qanaqa kasallik? Ana, kunduz kuni ko'rmayman, kechqurun ko'raman. Endi, ukam, kunduz kuni dam olib, kechasi ishlaginda. Maqsad pul bermaslikmi? E, bor, ishla undan ko'ra. Чё-то o'xshamayapti. Yangicha uslub bor, o'shani qo'llayman. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Yuzingizdan nur yog'ilib turibdi, aka. Oliy ma'lumotliga o'xshaysiz. Men ham to'g'risi ikkita institut bitirganman, Germaniyada ishladim, ozroq chipa bir nimalar bo'lib ketdi. E, aka, maqsadga o'ting. Aka, shoshyapsiz menimcha, men ham shoshyapman, aka, maqsadga o'taman. Shu uyga ketishga ozroq pul yetmay qolishini yordam qilib tursangiz. Xo'p, qancha? 5 million. 5. Man o'zim uchun oylik olmayman, pasholing. E, aka, shu kasalman deb so'rasam berarmi? Aka, kasalman desam berasizmi? Yon, aka.